Orolbo'y mintaqasini har tomonlama rivojlantirish e'tibor markazidagi masala. Avvalo, ekologik vaziyatni yaxshilash, Orol dengizi inqirozi oqibatlarini bartaraf etish, mintaqani ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha qator tadbirlar, loyihalar amalga oshirilmoqda. Qoraqalpog'istonning Taxtako'pir tumanida yirik qishloq xo'jaligi loyihasiga asosan, birgina qishloqning o'zida 2000 gektar maydonda qishloq xo'jaligi ekinlari yetishtirilmoqda. Yaqında kambag'allikni qisqartirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishida O'zbekiston prezidenti tomonidan tegishli tuzilmalarga mamlakatimizning ijtimoiy jihatdan og'ir hududlarida aholi bandligini ta'minlashda yordam beradigan yangi loyihalarni amalga oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berilgan edi. Mazkur topshiriqlar ijrosi bo'yicha Taxtako'pir tumanining olis chegara hududida joylashgan Beltovuq qishlog'ida bir qator amaliy ishlar qilindi. Bir paytlar qishloq xo'jaligi an'analari bilan mashhur hududni suv tark etishi bilan dehqonchilik barbod bo'lgan edi. Masalan, bir vaqt maydonlar erta bahorda mana shunday ko'rinardi. Minglab gektar tashlandiq yerlar bir necha 10 yillar davomida begona o'tlar va butalar bilan qoplangan. Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida qariyb 2000 gektar maydon yana qishloq xo'jaligi ekinlari uchun tasarruf etila boshlandi. Loyihaning ijrochisi esa Favqulodda vaziyatlar vazirligi. Avvalo biz asosiy masala suvni tejaydigan zamonaviy texnologiyalarni joriy qildik. Bu mahalliy hudud uchun namuna. Jarayonga eng ilg'or qishloq xo'jaligi texnikasi jalb qilingan. Misol uchun mazkur agregat bir vaqtning o'zida ekadi, sug'orish quvurlarini yotqizadi va urug'larni plyonka bilan qoplaydi. Ushbu texnologiya ko'plab afzalliklarga ega deydi mintaqaning qishloq xo'jaligi tarixini juda yaxshi biladigan 30 yillik tajribaga ega agronom Murod Anamuratov. Mana shu Taxtako'pir tumani ko'p yillardan beri suvsizlikdan juda qiynalib kelmoqda. Keyingi 20-30 yil umuman bera dehqonchilik bo'lgan emas. Shunda ajoyib texnologiya bilan ish boshladik. Odamlar juda xursand bo'lib, mana shu Beltov yeli juda xursandchilik bilan qabul qilyapti bu ishni. Hayot haqiqatda jonlandi. Odamlar dunyo qarashi juda o'zgardi. Prezidentimizga xalqimiz juda bir minnatdor. Ushbu loyiha tufayli yuzlab Beltov aholisi ish bilan ta'minlandi. Ular orasida traktorlarni boshqarish kurslarida o'qigan va allaqachon mexanik sifatida ish topgan Alibek Ibrahimov ham bor. Uning aytishicha, qishloqda hayot keskin o'zgargan va rag'bat bor. Oldin ish yo'q edi. Hozir traktor haydab yotib, yaxshimi? Yumush bo'libdi, ish ketib yotibdi. Prezidentning orqasi bari. Rahmat prezidentimizga. Shunday qilib, bir necha hafta ichida deyarli 1000 gektar paxta ekildi. Bu esa uning o'sayotgan poyalari, 100 gektar polis plantatsiyalari, yana shuncha miqdordagi makka juxori, 26 gektar kunga boqar hamda katta maydonda yetishtirilayotgan pomidor. Qisqasi, hozir polis va sabzavot ekinlarini ekish mavsumi. Agronomlarning fikriga ko'ra, qulay tuproq tufayli ayniqsa pomidor yaxshi meva beradi. Ko'rib turganingizdek, ekin maydoni juda katta. Bu orqali qishloqning deyarli butun aholisi bandligi ta'minlangan. Mazkur dalalarda yetishtirilgan mahsulotlar faqat mahalliy aholining ehtiyojini qondirib qolmasdan, qo'shni hududlardagi do'konlar javonlarini ham to'ldiradi. Taxtako'pirning serhosil yerlaridan endi shu hudud manfaatlari uchun foydalanilmoqda. Kelgusida esa ushbu qishloq xo'jaligi loyihasining ko'lami yanada oshadi.